Hoş barchaga, assalomu alaykum do'stlar. Eko O'zbekiston va adabiyotimiz kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Mana o'sha sizlarga aytgan, bundan oldingi videoda gapirib o'tganmiz. Yangi upakovkalarimizda 1 kvadrat chuvalchang dostavka qilib beryapmiz mana. O'zimizni firmaning nomi mas'uliyat cheklangan jamiyatda i mana bu yog'ida shu dannilar atrofida aylangan. Bu 8 ta korobkamiz 1 kvadrat hisoblanadi. Mana hozir 1 kvadrat zakazimiz bor. Kechqurganda yo'lga tushyapti. Xudo xolasa yetkazib beramiz buni. Kimga chuvalchang kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Bunaqa korobkalar kerak bo'lsa ham tayyorlab beramiz, aytaverasizlar. Kanalimizga obuna qo'yinglar. Xudo xolasa yangidan yangi videolar chiqarib boramiz.